Leksiya vatandaş. Bugün çislav 2022 yıl 7. ayının 27. günü vatandaşı. Endi sizlarga söz deydigan leksiyamiz mundaq. Aksaray. Prezident Joe Biden bilen Reis Xi Jinping söhbetleşidigan mavzular Tayvan ve Ukrayna meselesi öz içine alıdı dep ko'rsatdi mavzuli xabar 7. ayının 27. günü Amerika avazından Xitoy til programmasi e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlanadi. Haftaning 2. günü yani 7. ayının 26. günü Aksaray mundaq ko'rsatdi. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Joe Biden Jungo'ning rahbari Xi Jinping bilan mushu haftaning oxirida telefon suhbati o'tkazdi. Tayvan bilan bo'lgan jiddiy munosabatlar va Rossiyaning Ukraynaga tajovuz qilishini davr qilgan holda ikki davlat rahbarlari muhokama olib bordi. Aksaray Davlat bexatarligi komitetining bayonotchisi John Kirby xabar e'lon qilish yig'inida muxbirlarga mundaq ko'rsatdi. İki davlat o'rtasida iqtisod aloqada raqobatni boshqarish tizginlash bu qatorli suhbatning mavzusidir. Prezident Joe Biden haftaning 1. kuni mundaq ko'rsatdi. Suhbat mushu haftaning oxirida elib beriladi. Bu qatorli suhbat ikki davlat rahbarining 5. qatimliq suhbati bo'lib hisoblanadi. Növbəti Jungo Amerika Davlat Məclisi Avam Palata Başlığı. Növbəti Jungo 5 Amerika Davlat Məclisi Avam Palata Başlığı Nancy Pelosi'nin Tayvan'ı ziyaret qilish mümkünlüğü doğrusunda Prezident Joe Biden hükümetiga agahlandırış berishni kuchaytdi. Beijing demokratik tuzumni yo'lga qo'ygan Tayvan bilan birlikka keltirdigan territoriyamiz deydi. Jungo Tayvan'ı birlikka keltirdigan territoriyamiz deydi. Bayonotchi John Kirby suhbat mavzulari to'g'risida mundaq ko'rsatdi. Har bir voqea hodisa Tayvanni davr qilib, har bir voqea hodisa Tayvanni davr qilib boshlangan jiddiy munosabatlardan tortib Ukrainada portlagan urushgacha hamda biz ikki davlat o'rtasidagi raqobatni qandoq boshqarishgacha iqtisod sog'lomligini o'z ichiga oladi. Bayonotchi Kirby mundaq ko'rsatdi. Bu qatorli suhbat uzun vaqt sarf qilib o'rinlashtirildi. Intayin mustahkam va puxta ko'p tartiblarga ega. Ikki davlat rahbarlari muhokama olib bordi. Bir jungo siyosatiga binoan Amerika Tayvan bilan diplomatik munosabat o'rnatmagan edi. Ko'rdingizmi? Bu 70 yılın aldırgı nimesi sebeplerle aytganimiz Tayvan bilan diplomatik munosabat o'rnatmadik çünkü bir jungo siyosati deb kelgan. Lekin Amerikaning qonuniga asoslanganda Amerikaning Tayvanni o'zini qo'g'dashga kerakli qurol-yarog' bilan ta'minlash majburiyati bor. Aksaray tez orada garchi Nancy Pelosi'ning Tayvanni ziyorat qilishini davr qilib har xil farazlar o'tirg'i chiqqan bo'lsa-mu, lekin Amerikaning bu maydonining o'zgarmaganligini qayta sharhlaydi. Biz Tayvanni yana qurollantiramiz, chunki o'zini qo'g'dash kerak. Bayonotchi John Kirby mundaq ko'rsatdi. Prezident izbosar bo'lish salohiyatiga ega odam. Shunlashqa uning chet elga ziyoratga chiqishi Amerikaning davlat bexatarligiga taalluqdir. Nancy Pelosi prezidentga izbosar bo'lish salohiyatiga ega odam. Shunlashqa uning chet elga ziyoratga chiqishi Amerikaning davlat bexatarligiga taalluqdir. Nancy Pelosi qayerga ziyoratga chiqishni o'zi belgilaydi. Bayonotchi John Kirby mundaq ko'rsatdi. Nancy Pelosi'ning Tayvanni ziyorat qilishi munosabatlik urushparastlikka oid so'z iboralarni o'tirg'i chiqarish vaziyatni jiddiylashtirdi xolos.
Bu Cungo Devlet Müdafiye Ministerliği kartlagan söz boz kerak.